Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Men xavfsiz kuzatib borayotganlar, sizlarning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Chilonzor tumanida, Do'mbrobodda joylashgan 3-7 sotuv maydonga ega bo'lgan uy-joy. 6 ta xonasi bor, bitta katta xol, letniy kuxni. Binoni umumiy kvadraturasi 400 kvadrat metr maydonni tashkil qiladi. Darvozaxonani ko'rinishi, uchta mashina sig'adiganlik joyi bor. Ko'rib turgan joylarda bir qavatli imorat solingan. Va asnoviy bino 2 qavatdan iborat. Hovlini ko'rinishi aytib o'tganimdek, hovlida letniy kuxna joylashgan. Hovli uchun hojatxona. Imoratga ikkita eshik orqali kirsa bo'ladi. Bittasi shu joydan va paradniy vход bu joyda. Mana imoratni ichiga kirib keldik. O'ng tarafda xol bilan oshxona joylashgan. Klassik stilda qurilgan uy. Patalokka balandligi 3 metr 40 santimetrni tashkil qiladi. Demak, bu oshxonadan chiqib, holga o'tiladi. O'ng tarafda sanuzel joylashgan. To'g'rida mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va chap tarafda zal. Zal razmeri uzunligiga 8 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Birinchi qavatdagi yotoqxonaning ko'rinishi bo'ldi. Demak, birinchi qavatda xol, oshxona, zal, sanuzel va mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Bino 3 uyvindan iborat, podvor 1 va 2 qavat. Birinchi qavatni ko'ringlar, endi 2 qavatga ko'tarilamiz. 2 qavatda 4 ta yotoqxona joylashgan. Joylash tartibi o'ng tarafda hojatxona, 2 spalniya komnata va koridordan o'tgandan keyin yana 2 xona bor. Ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi.
o'ng joyda yana bitta spalniya komnata bor. Bu xonaning razmeri 5 ga 4.5 razmeri. Bu joyda yana 2 spalniya komnata. Bu spalniyaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi bor. Joyda kichikroq spalniya komnata razmeri 3.5 ga 4. Bolalar uchun ajratilgan spalniya komnata. Demak, 2 qavatda 4 yotoqxona va 2 sanuzel bo'ldi. Endi uyga podvol qismiga tushamiz. Demak, bu uyi podvol qismi. Chap tarafda trenajyorni, to'g'rida kladovka va o'ng tarafda katelni joylashgan. Kasaya firmasiga tegishli italyanskiy katel va alohida boiler o'rnatilgan. Podvalda bu qismi trenajyorning uchun ajratilgan. Demak, bu uy Chilonzor tumani Domirobodda joylashgan 3-7 sotli maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoni umumiy kvadraturasi 400 kvadrat metr, 6 xona va kattagina bitta holdan iborat. Bu uyga qiziqqanlar 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.